Mülçege ekilgen bodringlarimizning holatini ko'rgani keldik. Oxirgi videomizda aytganimizdek, havo salqin bo'lganligi uchun ancha sarg'ayib turibdi ko'chatlar va yaxshi rivojlanmayotgan edi. Sababi sovuq havoda mana bu plyonkalar ham sovuq tortadi-da, ildizga ham farq sovuq beradi. Natijada ekin qiynalar ekan tushunishimizcha. Ya'ni sovuq havoda mana bu plyonka mulcha qayta ekinni orqaga tortar ekan rivojlanishini. Issiq havoda esa aksiga berilgan kelgan issiq plyonkada yana ham kuchayib, ildizga ko'p issiq beradi-da va shuni oqibatida ekin yaxshiroq rivojlanadi. Egatlarni quyi qismini inobatga olmasak, yuqori qismlari ancha rang olib, yaxshi o'sib qopti. Ayniqsa ancha qantarilgandan keyin kecha berilgan suv birdaniga o'zgarishga sabab bo'ldi. Bugun 3-aprel, arig'imizga hali ham suv kelgani yo'q. O'tmishda Navruzga yaqin kelardi doim, ya'ni 21-martlarda bo'lardi. O'tgan yilku yog'ingarchilik kam bo'lganigami, 14-fevrallarda ochib yuborishdi ariqqa, ancha erta kelardi. Bu yil hali ham yo'q. Ariqlarimiz quvrab yotibdi. Kunlar isigan sari yana ham suvga talab ortayapti. Ekinlarimiz rasa hosilga kirayotgan payt bo'lganligi uchun juda chataq bo'lyapti-da suvni yo'qligi. Xandakka ekilgan bodringlarimiz ilk gul nishonlarini berib boshladi. Nasib qilsa 2-3 kunda anchamcha ekinlar gulga kirib qoladi, gullar ko'payib qoladi. Issiqxonani bosh taraflari sal salqin bo'lganligi uchun ko'chatlar ham maydaroq bo'lgan. O'rtaroqqa qarab ketaversa, ekinlar sal bo'y balandroq, baquvvatroq. Bu degani mana bu plyonkaga yaqin bo'lgan qator sovuqroq bo'lgan va bodring rivojlanishi sal ortda qolgan. O'rtarog'i issiqroq bo'lgan. Shuning uchun palaklar yaxshi. Yaqqol farqi nima? Ikkita qatorni, yonma-yon turgan qatorni solishtirib ham ko'rishingiz mumkin. Xuddi shunday bosh taraflari ham maydaroq bo'lgan ko'chatlar. Bundan buyog'i kunlar ancha ilib qoldi, ham bu ortda qolgan ko'chatlar ham issiqdan kuch olib yetib oladi narigilarga. Kunduzi bodringlarga havo berish uchun ochish sekin-astalik bilan amalga oshiriladi. Hozir ertalabki biroz salqin bor. Birinchi tunnellarni ochib chiqyapmiz. Va issiqxonani bir burchagini ochdik hozirroq og'zini. Keyin kun isigan sari tepasini ochamiz, orqa tarafini, past taraflarini ham ochamiz. Ya'ni kun isigan sari bosqichma-bosqich sekin tayyorlab ochaverish kerak navbati bilan. Chunki kunni ayni isigan avj pallasida birdaniga ochilsa, tashqaridan kelgan salqin havo ekinni shamollatib qo'yishi mumkin, ya'ni kasal qilishi mumkin. Bosqichma-bosqich ochish esa keskin havo almashinuvini oldini olib, ekinlar issiqqa ham, salqinga ham sekin tayyorlanishiga imkoniyat beradi. Mana bu qator ancha zax bo'lganligi uchun oldingi safar oxirgacha chop qo'ya olmadik. Endi sal nami sergibdi, o'shanga qolgan joydan chop qo'yilik deyapmiz. Bodring ancha o'sib qolganligi uchun zarar bermasdan chopish juda ko'p vaqtni olyapti. Qolaversa ancha o't bosib ketgan chopilmaganligi uchun. Chopilgan egatlar top-toza turibdi. Buyog'i esa o't bosgan. Chopish natijasida mana bunday yotib qolgan ko'chatlar keyin o'zi sekin tiklanib oladi, quyoshga qarab ko'tarilib oladi. Shu egatni bitirsak, nasib qilsa chopig'imiz tamomlangan bo'ladi to'liq. Haddan tashqari zax tufayli bu egatdagi bodringlar har holda o'lib ketsa kerak deb o'ylovdik. Yaxshi o'lmadi va aksiga hozir mana ranglari ham tuzuk ancha. Chirishga qarshi sepgan o'g'itlarimiz, Previkur preparatimiz ham har holda sababchi bo'lgan bo'lsa kerak o'lmasligiga. Nihoyat arig'imizga suv keldi. Endi to'ydirib ekinlarimizni sug'orish imkoniyatiga egamiz. Bugun 6-aprel, tongi soat 6. Suv qishlog'imizga kecha soat 6larga yaqin keldi. Shirillab oqishini qarang buni, voy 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 voy.
Endi arığımız tolıp oqmoqda. Şükür. Ekinler yaxşı hosil bersin deb, yaxşı olsun deb rosa o'g'itlar beramiz, har xil dorilar bilan ishlov beramiz. Ammo men shu parvarish davomida shuni ko'rdikki, suv bo'lmasa u bir tiyin bo'lar. Gerçi bizim nazarımızda en arzon narsa su, lekin en muhimi, en qiymatlisi bu. İki gün oldin bodringlarimiz sug'aruvdik, yana chanqa boshlabdi. Tezroq ariqqa suv kesaydi endi. Eng qizig'i oddiy usulda yerga ekilgan bodring egatlari ancha chanqagan. Mana bu yerda xandakka ekilganlar esa unaqa chanqoqlik yo'q. Qandaydir xandakka ekilgan egatlarda namlik yaxshiroq saqlanyapti shekilli. Shuning uchun juda unaqa tez chanqamayapti. Oddiy usulda ekilganlar mana ko'rganingizdek barglari qorayib, sal so'lib boshlagan. Aynı vaqtda bodringlarimizga o'g'itdan ham ko'proq suv kerak bo'lyapti. Asosiy rivojlanishini hozir suv ta'minlab beradi bundan buyog'i. Kunlar ilib, bodringlarimiz ham ancha palagi uzayib qoldi. Shunga tunnellarimizni olib, mana simlarni chiqarib, bodringlarni baylab boshlayapmiz. Bodring quyidagicha bog'lanadi. Avval qo'ltiqdagi yonshoqlar olib tashlanadi, kuch ketib qolmasin deb. Keyin ip tagidan o'raladi mana, tugilmaydi. O'ralib, aylantirib ketiladi. Keyin tepaga baylab qo'yiladi. Shu zaylda boylanib ketiladi bodringlar. Bodring o'sgan sari uchi o'ralib, yonshoqlar chiqsa sindirilib ketilaveradi. Boylanadigan bodringlar yonshoqlari olinib ketilmasa kuch yonshoqga ketib hosil kam bo'ladi. Ekinlarimizdagi zamburug'li kasalliklarni oldini olish maqsadida profilaktika qilish uchun bugun fitosparin sepmoqchimiz. Hozir fitosparin aralashtirmasini tayyorlab olamiz. Fitosparin idishini ochdik. Fitosparinni idishni ichiga soldik. Bu 200 gram. Endi shuni 2 hissa suv qo'shishimiz kerak. Ya'ni 400 gram suv qo'shamiz. Aralashmamiz tayyor bo'ldi. Endi bu aralashmani xuddi mana ta'limotida aytilgandek 10 litrga 15 mg qo'shib qo'llanamiz. Bulg'or qalampiriga fitosfarin aralashmasini o'zini sepamiz. Ustidan bodringga esa previkur bilan aralashtirib sepamiz. Chunki bodringda fuzarioz va zang kasalining oldini olishda previkur yaxshi samara beradi. Hamda profilaktika sifatida previkurni sepadigan vaqtimiz ham kelib qoldi. 10 kun oldin sepdik. Oxirgi marta. Kecha kechki soat 6 da suv kelgan bo'lsa, hozir vaqtni yo'qotmasdan darrov ertalabdan sug'orilyapti barcha ekinlarimiz. Mulchadagi bodringlarimizga tomchilatish tizimi orqali beryapmiz. Ana suv tomchilab yotibdi. Tomchilatish tizimi o'rnatilmagan egatlarga ariqdan suv ochyapmiz. Bu bulg'or qalampirlarimiz. Ekinlar ancha suvga tashna bo'lib turibdi. Ayniqsa bulg'or qalampirlari anchadan beri yaxshilab sug'orilmadi. Mana shu suvdan keyin ancha ovuch olib ketish kerak. Sug'orish ertalabki salqinda kun isimasdan oldin amalga oshiriladi. Kun isigan payt sug'orilmaydi. Issiq paytga to'g'ri kelib qolsa tushdan keyin kechki salqinga yaqin sug'orilish kerak. Hozir shunga biz ulgurganimizni ertalab qolganini abdan keyin sug'oramiz. Bodringlarimiz kecha suvni to'yib maza qilib ichgandan keyin ancha o'ziga kelib qoldi. Ranglari ocharib, yangi barglar chiqarib qoldi. Ekinlarimizni yaxshi rivojlanishiga boshida shu yomg'ir vaqtida 2 hafta quyosh yetmadi, zaxlik bo'ldi. Undan keyin suv muammosi tufayli yetarlicha avji bilan rivojlana olmadi. Endi bu ikkita omil ta'minlangandan keyin ancha yaxshi bo'lib qoldi. Quyosh bilan suvning qanchalik ekinlar uchun ahamiyatli ekanligini shundan ham ko'rishingiz mumkin. Bodringlar rangi ancha chiroyli bo'lib qoldi. Shukr. Endi buni tezroq baylash kerak, yo'qsa eplab bo'lmay qoladi bir ikki kundan keyin.
Ekinlar chiroyli bo'lib yaxshi rivojlanganda dehqon ko'ngli ham ancha yayrab qoladi-da. Bodring egatlaridagi tuproq nega bunaqa yorilib ketgan? Hurmatli obunachilar, biz bilan birdek dehqonchiligimizga qayg'urib, xuddi o'zingizni ekiningizdek bizga maslahatlaringizni ayamasdan berganlar uchun katta rahmat. Ko'pchilik mana bu yerni yorilganliklarini ko'rib, yeri juda chatoq ekan, tezda tadbirini ko'ring. Shuni oldini olmabsizlar deyishdi. Aslida masala ko'ringanlik qadar unaqa qo'rqinchli emas. Yerni bunday yorilishi boshida shu suv yo'qligida ustidan sepkanimiz uchun ozgina qatlam bo'lib qolgan. O'shalar yorilib qolgan. Sababi shu mana maydalagandan keyin ko'ryapsiz, oddiy yer. Ustidan suv sepilmagan egatda bunaqa muammo yo'q. To'g'ri, ariqda ozgina yoriqlar bor, endi bularcha qo'rqinchli bo'lmasa kerak. Bodringlarimiz ariqdan to'yib suv ichgandan keyin barglarni nina bo'lish masalasi ham hal bo'ldi. Palaklarga yetarlicha suv kelgandan so'ng bargdagi mana bu nina bo'lish, tikan-tikan bo'lib qolish qaytib ketdi, yaxshi bo'ldi. Demak, barglarni tikan-tikan bo'lib qolishini sababi suv yetishmovchiligi va o'sha paytda biz ustma-ust bir necha marta o'g'itlaganimiz ta'sirida bo'lgan degan xulosaga kelyapmiz. Shunday qilib yana bitta muammomiz hal bo'ldi. Bodringlarimizni gullari ancha ko'payib, issiqxonamiz sariq rangga burkanib boshladi. Go'zalligini qarang buni, insonni bahri dili ochiladi. Bay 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 bay. Naychalari ham ancha kattarib qopti. Suv ta'sirida endi yana ham tezroq o'sa boshlaydi. Nasib qilsa 3-4 kunda yegulikka teriladigan bo'lib qoladi. Kun issiq paytida ekinlar solimayotgan bo'lsa, demak hammasi yaxshi. Ya'ni bu degani issiqxonaning ichidagi mikroiqlim haddan tashqari issiq emas, ekin o'zini yaxshi his qilyapti degani. Ayni paytda soat 13:30 va kunning eng issiq paytlaridan biri. Shu vaqtda bodringlarimiz issiqxonada yaxshi barglari solimagan. Demak, o issiqxonaning oldi tarafidan pastdan ochilgan plyonka, ya'ni berilgan havo va mana bu tarzdan orqadan berilgan havo yetarli bo'lyapti bodringga. Bulg'or qalampirlarimiz esa ancha solib qoldi issiqda. Chunki ekilgandan beri mana bu matolar ustida yoyilib turganligi uchun bular to'g'ridan-to'g'ri kun ko'rmagan va quyoshga o'rganmagan. Endi biz matolarni yig'ishtirib qo'ydik. Natijada ancha biroz stress bo'lyapti. Buni yengillatish uchun issiqxonani oldi tarafidan uni va orqadan ko'proq havo beryapmiz. Bugun 10-aprel onamizni tug'ilgan kuniga ilk bodring nishonalarimiz pishdi va bugun bir nechta bodring terdik. Bu terilgan bodringlarimiz taxminan 1 kiloday chiqdi. Qolgan bodringlar ham ancha yetilib qoldi. Nasib qilsa 2-3 kunda sotishga deb teramiz. Shukr, mehnatlarimiz sekin-astalik bilan o'zini mahsulini berib boshladi. İlk terimni bugungi iftorlik dasturxonida nasib qilsa tanovul qilamiz. Mulchaga ishlatilgan plyonka qora rangda bo'lgani yaxshi. Nima uchun? Chunki mana shaffof plyonka kun o'tkazgan uchun tagida o'tlar ham chiqib kelyapti va bu plyonkani ko'tarilib ketishiga olib kelyapti. Mana qarang, o'rtadan ham o't ko'tarib boryapti mulchani. Qora plyonka bo'lganida quyosh nurini o'tkazmasdan tagida begona o'tlarni ko'karishiga yo'l qo'ymasdi. Bodringga ketganimizda qora rangli plyonka topolmadik, shuning uchun majbur shaffofini ishlatdik. Keyingi yilga harakat qilamiz qorasini topishga, agar yana mulchaga eksak. Mulchali usul bilan mulchasiz usulni farqlari. Mulchaga ekilgan ekinlar sovuq paytda yaxshi o'smas ekan, bu kamchiligi. Chunki havo salqin paytda mana bu plyonkalar ham sovuq tortib ekinni rivojlanishiga to'sqinlik qiladi. Oldingi videolarimizni ko'rsangiz, sovuq paytda mana shu bodringlarimiz ancha zaif, och rangli bo'lib turadi. Yana bitta kamchiligi, salqin paytda sug'orilganda nam chiqib ketishi qiyin bo'ladi, u ham ekinni qiynaydi. Ya'ni mulcha nam chiqishiga to'sqinlik qiladi salqin paytda. Ustun tarafi esa
issiq paytida yaxshiroq rivojlanadi, chunki plyonkaga kelgan issiqlik yana ham issiqroq bo'lib o'tib, tuproqni qizdiradi-da, ekin yaxshi rivojlanadi. Yana bir yaxshi tarafi, suv masalan tanqis paytida sug'orilganda nam ko'proq ushlanadi. Ustun tarafi shu. Kuniligenda mulchali bodringlarimiz mulchasidan ancha o'tib ketdi. Kunlar iligandan keyin mulchaga ekilgan bodringlarimiz oddiy yerga ekilgan, ya'ni mulchasiz ekilgan bodringlarga nisbatan ancha ildanlab ketdi. Kunlar isiganda mulcha ko'proq natija ko'rsatdi. Salqin vaqtda mulchasiz ekilgan mana bu bodringlarimiz ancha oldinda edi rivojlanish tarafidan. Endi esa sal orqada qolayotgandek. Bu egatlarda ustida plyonka bo'lmaganligi uchun salqin paytda zax turib qolmasdi, sug'orilgan payt tezroq shimilardi. Qolaversa sovuq tortmasdi yer o'zi bo'lgan uchun. Faqat keyinchalik suv tanqisligida tez chanqab suvdan ko'p qiynaldi. Mulcha bo'lmagan uchun nam ko'p turmadi va kunlar iliganda plyonka singari bu yer ko'p qizib bera olmadi. Shu sababli ayni paytda mulchali bodringlar sal bulardan o'tib ketdi. Hozir o'sha bodringlarimizni, bulg'or qalampirlarimizni mevasi yaxshiroq tugilishi uchun gullar yaxshiroq meva ushlashi uchun ekoje preparatini sepyapmiz. Esingizda bo'lsa, haligi kuni daraxtlarimizga sepayotgandik o'sha preparatni. Bu preparat ham o'g'it sifatida ham ish beradi. Ta'limotida yozilishicha issiqxona sharoitida ekin ekilgandan keyin 20 kundan keyin sep boshlasa bo'ladi. Sep shoralig'i 15-20 kun ekan. Bu preparat bizni qo'limizga yaqinda kelganligi uchun endi biz sal kechroq sepyapmiz. Lekin hechdan ko'ra kech yaxshi. Mavsum mobaynida preparatning ta'sirini ko'ramiz. Bodringlarimiz juda chiroyli bo'lib, sap-sariq bo'lib gullab yotibdi. Bu juda yaxshi, faqat gullarni qarang, tepasi mana bu qismi juda yirik-yirik bo'lib, katta bo'lib qolgan ko'pchiligida. Mana bu bodringda ham shu holat. Aslida bu juda qo'rqinchli narsa emas, ammo baribir nima uchun bunaqa bo'layotganiga hayronmiz. Qaysidir bir bergan elementimiz ta'sir qildimi? Yoki buni navi o'zi shunaqami? Siz bu masalada qanday fikrdasiz? Suv ichgandan keyin bodringlarimiz bargi ocharib qoldi. E'tibor qilinsa, pastki barglar mana bunaqangi to'qroq rangda. Tepaga chiqqan sari ko'rishingiz mumkinki, ranglar ancha ocharib sarg'ayib qolgan. Ya'ni och yashil tusga kirgan. Suv yetishmovchiligi paytida bu barglar shakllangan edi va rangi to'q edi. Endi suv to'yib ichgandan keyin tepadagi keyingi barglar ancha ochargan. Boshqacha qilib aytganda, berilgan suv miqdori palak rangiga ta'sir qiladi. Bodring baylashga ip kesish jarayoni. Bodringni issiqxona balandligi o'lchab olinadi va o'shandan kelib chiqib taxtaga ikkita miq qoqib, mana ikki tarafiga. Keyin amday qilib o'rab ketilaveradi o'lcham. Nechta kerak bo'lsa, o'shandan kelib chiqib o'raladi. Ip o'ral bo'lgandan keyin bir tarafdagi miq shunday qayriladi va ip chiqarib olinadi. Keyin kesiladi bunday qilib pichoq bilan. Ikkinchi tarafi ham xuddi shu shaklda olinib kesiladi. Mana ovoldik. Endi kesilyapti. Kesib bo'ldik. Endi baylashga olib ketamiz. Keyin boylayotganda bu iplarni mana yon tarafga, biqinga ilib olinadi. Xalaqit qilmaslik uchun va keragi olinib baylanaveradi. Bodringlar baylangandan keyin quyoshga qarab barglarini to'g'rilab oladi. Mana bu qatorlar hozir baylangan. Shuning uchun barglari ham shu yotgan holda qanday bo'lgan bo'lsa, shunday turibdi. Bular esa bir necha soat oldin baylangan bular. Mana barglarni ancha tuzatib olgan. Yuzini quyoshga qaratib olgan. Bular esa kecha baylangan qatorlar edi. Ular anchamcha to'g'rilab olgan bir kechada. Mana yangi baylangan qatorlar bilan sekin undan oldin baylangan qatorlarga qarab o'tgan sari ko'rish mumkinki mana
barglar to'g'rilanib boryapti. Shu sababli yangi baylangan bodringlarni barglari parla-parchi bo'lganiga cho'chimaslik kerak. Bular shu holga keladi. Bir necha soatlardan keyin. Kunlar ancha isib qoldi. Endi bodringlarimizga ko'proq havo berish uchun issiqxonalarimizni tepasini ochib qo'yapmiz. Kechasi ham bundan buyog'iga tepasi shunday ochiq turadi. Plyonkani qayirib orqaga o'tkazib qo'ydik. To'g'riroq shamol uchirmasin deb tagidan qayirib qo'ydik. Kunduzi esa past taraflarini ochib turamiz, kechqurunga yopamiz. Ammo kechqurun tepasi doim ochiq turadi. Orqa tarafi ham xuddi shunday tepasi ochiq. Buyog'i ham shunday. Ana bo'ldi, buyog'ini ham ochib qo'ydik. Kun issiq paytida issiqxonaning ichida yetarlicha havo aylanishi juda muhim. Chunki havo yetarlicha aylanmasa, mevalar yaxshi o'smay, sarg'ayib maychalar to'kilishiga olib kelishi mumkin. Shu maqsadda biz ham issiq kunlarda issiqxonamiz ichida ko'proq havo aylanishini ta'minlayapmiz. Issiqxonaning chetidagi mana bu begona o'tlarni chopib chiqyapmiz. Bu begona o'tlar agar ariqdan sug'orilganda suvni oqishiga to'sqinlik qiladi. Orqa taraf ochilganda shamolni aylanishiga to'sqinlik qilishi mumkin. Qolaversa ekinga zarar kunanda hasharotlar tushganda har xil deylik insektitsidlar bilan ishlov berilgandan keyin ba'zi birlari shu o'tni ichida qolib ketib yana biz ekinlarimizni zararlanishiga sababchi bo'lishi mumkin. Shu sababli bularni chopib tozalab tashlash maqsadga muvofiq. Ana bo'ldi. Chopib tozalab qo'ydik. Bu taraf ham tozalandi. Bugun xudo xolasa sotishga deb birinchi pochinni terdik. Birinchi pochinga ikki faqir terdi ukamiz. Bugun terilgan bodringlarimiz asosan mana bu xandakli qatorlardan terilgan. Xandakli qatorlarning tagida, mana bu yerda, ya'ni bu egatlarning tagida go'ng bor, kovlab go'ng ko'nganmiz, bilasiz. Ideal sharoitda bugun qizib tomirni qizdiradi va rivojlanishga yordam beradi. Qizmagan taqdirda ham izolyator vazifasini bajarib, yerdan chiqqan zahni ushlab qolishga yordam beradi. Shu sababdan bu egatlarimiz sovuq vaqtda yaxshiroq rivojlandi va birinchi terim shu yerdan terildi. Xandaksiz ekilgan egatlardagi bodringlar hali sal orqada. Hozircha bu egatlarda yetilgan bodring yo'q. Keyingi terimlarda bu qatorlardan bo'lib qolish kerak. Bizdan tomchilatish tizimini, shlanglarni qayerdan olish mumkin deb so'rashgan edi. Odatda issiqxonachilik rivojlangan hududlarda agrodo'konlarda sotiladi bu tomchilatish tizim shlangalari. Biz masalan qo'shni qishloqdan olib keluvdik buni. Bizda buni topishni muammosi yo'q. Bahorda oxirgi marta olganimizda metrni 430 so'mdan oladik, adashmasam. Ya'ni mana bu shlanglar aniq shu do'konlarda ko'p sotiladi. Faqat mana bu kattasi balki hamma do'konda topilmasligi mumkin. Haligi rayon markazidagi do'konlarda bo'lishi mumkin ba'zi joylarda. Endi biz Toshkent viloyatida yashaganimiz uchun bizga Qo'yliq yaqin, O'rikzor yaqin, bizga bo'lsa shu yerdan ham olib kelaveramiz. Endi issiqxonachilik yaxshi rivojlanmagan joylarda, ayniqsa viloyatlarda bilmayman qayerda bo'lishi mumkin, balki rayon markazlaridan, shahar markazlarida bo'lishi mumkin. Shlanglardan tashqari mana qismlari ham bor, ular ham sotiladi. Tomchilatish shlangalarimiz o'ynab qolmasligi uchun, bir tekisda turishi uchun ularni mana bu tarzda mahkamlab chiqyapmiz. Shlangalarni qayirib, orasidan ip o'tkazib, keyin bir tayoqchaga baylab qo'yapmiz. Bu jarayon quyidagicha amalga oshiriladi. Ipni qayrilgan joydan o'tkazib, uni uchidan kaltashlangan kiydiramiz va sekin anaqa o'tkazamiz. Keyin mana shunday kiydirilib qo'yiladi va izidan tayoqchaga baylab qo'yiladi. Tayoqchani siqdik va baylab qo'ydik. Nachada mahkam turdi. Boylandi. Shlanglar qayrilganda pastga qarab qayrilish kerak ortig'i va ko'zlari tepa tarafda bo'lishi kerak. Ekin tomiridan taxminan shuncha masofada bo'lsa bo'ladi. Shlanglarni mahkamlash sug'orishni ancha osonlashtiradi. Bugun bodring teryapmiz. Garchi endi 3-chi terim terayotgan bo'lsak ham, mana bunaqangi ilmoq bo'lib qolgan, ruscha aytganda kurchok bo'lib qolgan bodringlar
ko'payotgani ko'rinyapti. Bodringlar bunaqangi qishayib, ilmoqsimon bo'lib qolishi odatda kaliy yetishmasligidan bo'ladi. Shu sababli kechadan oldingi kuni bergan o'g'itli suvimizda biz ko'proq kaliyli elementi bor bo'lgan o'g'it berdik. Ya'ni 10-10-43 degan NPK murakkab o'g'it, mineral o'g'it. Uning ichida 10% azot, 10% fosfor va 43% kaliy bo'ladi. Bu o'g'it bu ilmoqsimon bo'lib qolish muammosini hal qilishga yordam berish kerak. Undan tashqari bodringlarda unaqa 3 tumtoq simon bo'lib boshlayapti. Buni dehqonlar lampochka deydi. Ya'ni 3 tumtoqlashib orqasi ingichkalashib boshlaydi. Bu ham bir element yetishmasligini bildiradi. Birinchi terimlarda ko'p bodringlar uchun bunday oq bo'ladi. Mana. Sababi bodringlar uchun bunday tuproqqa tegib turgani uchun tuproqqa tekkan joylari oqarib qoladi. Mana. Pastdagi bodringlar tozalanib olgandan keyin 2-3 terimdan keyin ular hammasi tepada bo'ladi va bunaqa holat bo'lmaydi boshqa. Bodringlarning tepada bo'lishi tovar holatini yaxshiroq bo'lishiga, chiroyliroq bo'lishiga olib keladi, bozorda sotilishi osonroq bo'ladi. Bizda ham 2-3 terimdan keyin bu bodringlar qolmaydi va ustidagilar yetilib oq dog'lar holati deyarli qolmaydi. Ana u qatorlar xandak usulida ekilgan. Mana bu yerdagi qatorlar esa oddiy usulda ekilgan. Ya'ni bu egatlar tagida xandak qilinmasdan shunchaki yerga ekilgan bodring. Bo'y nuqtai nazardan qaraganda oddiy usulda ekilgan bodringlar bilan xandakka ekilgan bodringlar bir xil deyarli. Ammo hosil nuqtai nazardan oddiy yerga ekilgan bodringlar orqaroqda. Bugun 3-chi marta teryapmiz. Shunga qaramasdan oddiy yerga ekilgan bodringlar hali yetarlicha meva tugmagan. Ya'ni meva tukkan ammo hali yetilmagan ular. Va bu qatorlardan terilgan bodring ancha kam mana. Bu degani xandakka ekilgan bodringlar hosilni pishirib berish nuqtai nazaridan kamida 3 terim oldinda ketyapti oddiy usulga nisbatan. Mulchadagi bodringlarimiz ham ancha yetilib qopti. Hozir yodimchimcha yetilganlariga qo'l tekkizib terib chiqyapmiz. Bu safarcha ko'p bo'lmaydi, keyingi terimga yaxshiroq bo'ladi. Mulchani yaxshi tarafi oddiy yerga ekilganga solishtirganda mana birinchi hosillari mana yerga tekkan joylari unaqa oqarib qolmaydi. Plyonka hisobiga tovar ko'rinishiga ko'p ta'sir qilmaydi. Bu ham mulchani ustun taraflaridan bittasi mana. Tiniq turibdi. Yerdan chiqqan nam tufayli hosilni zarar ko'rishi yoki chirish ehtimoli ham ancha kam bo'ladi bunda. Oldingi videomizda bodringlarimizni to'ydirib sug'organimizdan keyin barglari bunaqa ancha och bo'lib qoldi deb aytdim. Bir mutaxassis bilan gaplashganimda bu holat faqat suv emas, aslida azot kamaylaganligini ham anglatar ekan. Ya'ni buni azot yetishmayotganligini ilk alomatlari sifatida ko'rishimiz mumkin. To'yib suv ichgandan keyin ekin birdan yaxshi o'sgan va shu natijasida azotga bo'lgan talab ham ortgan. Keyinchalik palak kuchini yetkaza olmay, mana bu naychalarni sarg'aytirib to'kormaslik uchun hozirdalab azotli o'g'itlarga ko'proq urg'u berishimiz kerak ekan. Kechagi o'g'itli suvimizda ham biz sal azotni ko'proq qo'shib berdik. Keyingi o'g'itlashlarimizda palakning holatiga qarab, hosilning holatiga qarab kerakli elementlarni miqdorini belgilaymiz. Terilgan bodringlarimizni taxlab chiqyapmiz. Taxlash jarayoni. Bodring taxlashdan oldin unaqangi loy bo'lib qolganlarini artib tozalab chiqish kerak. Shuning uchun bular bitta-bitta qo'ldan o'tkazib tozalab chiqyapmiz quruq mato bilan. Va ularni bu yoqqa ajratyapmiz tozalanganlarni. Undan keyin mana bunday qopga taxlanyapti. To'lgan qop tortilib kilosi yoziladi marker bilan. Bu safar 3-chi terishimiz va taxminan 50 bilan 60 kilo orasida chiqish kutilyapti. Birinchi terimda 7 kilo chiqdi, uni 7000dan sotdik. Ikkinchi terimda 30 kilo chiqdi, uni 8000dan sotdik. Bu safar bozor sal qimmatlagan deyishyapti, bilmayman, necha puldan ketadi. Bozorga yaramaydiganlarni mana bunday paqirga ajratib qo'ydik, buni o'zimiz yeyib o'ramiz.